Rak hujayralari bu ximiyadan qo'rqmaydi, bizning immun tizimimizdan qo'rqadi. Onkologik kasalliklarda hujayra darajasida davolashning samaradorligi haqida qisqacha gaplashdik. Клеточный polimorfizm, hujayra polimorfizmi bor. 283 dan ortiq hujayra mavjud. Onkologiya bilan bo'lgan leykozlar ko'paydi. Endi системный ximiyaterapiyada, afsuski, butun tez bo'linayotgan hujayralarni ham o'ldiradi. Soch to'kilish, Xuddi shunaqa. boshqa asoratlar ko'p bo'ladi. Xuddi Bunda shunaqa. O'sha effekt bermaganda sababida ko'pincha polimorfizm va mutatsiya. Demak, rak hujayralarini ham o'zida mutatsiya bo'ladi. Inson tanasida eng katta bufer sistema. Qanaqa bufer sistema? Nimaga olib keladi? Anemiyaga olib keladi. Oddiy shamollashga ham nimayda kuchi yetmay qoladi. Chunki haqiqatdan oldingi videoda aytganmiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi YouTube podkastimizga xush kelibsiz. Bugun onkologik kasalliklarda hujayra darajasida davolashning samaradorligi haqida qisqacha gaplashamiz va traditsion ximiyoterapiya qachon qo'llash kerak, target ximiyoterapiya va kombinatsiyadagi hujayra darajasida davolashning samaradorligi haqida qisqacha YouTube podkast olamiz. Furqat aka, xush kelibsiz. Salom. Bugun o'sha onkologik kasalliklarning kelib chiqishi, albatta, teoriyalar ko'p, sabablar ko'p onkologik rak hujayralarining rivojlanishidan. Eng ko'plari o'sha nima va aynan ximiyoterapiyani qo'llash nega ayrim payt samara bermaydi, shuni haqida gapirmoqchi edik. Birinchi masala, siz как hujayra terapevti sifatida mani o'zimda savol bor. Клеточный polimorfizm, hujayra polimorfizmi bor. O'shani qisqacha tushuntirsangiz, nega bu narsa yuzaga keladi? Ayniqsa rak hujayralarida bu narsa ko'p uchraydi. Shuni aytib o'tsangiz. Клеточный polimorfizm to'g'risida agar informatsiyani to'liq yoritadigan bo'lsak, u uchun biz именно embriogenezga qaytishimiz kerak bo'ladi. O'sha inson paydo bo'lganda birinchi hujayradan paydo bo'ladi, zigotada. U qanday qilib keyin differensiatsiyaga uchraydida, blastula formalari, keyin gastrulaga, undan keyin o'sha ikki xil ekstraembrional va embrional hujayralarga bo'linadi. И u embrional hujayralarni o'zi yana 250 xil yana boshqa hujayralar. Hammasi bo'lib insonda o'sha ekstraembrional hujayralar bilan birgalikda 283 dan ortiq hujayra mavjud. Bu degani nima degani? Demak, har bitta hujayramiz qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, u jigarda bo'ladimi, immun sistemasidagi bo'ladimi, miyada bo'ladimi, farqi yo'q. Har bir hujayrani ichida DNK programmasida 283 xil hujayrani formasi bor ekan. Ana bundan kelib chiqishimiz kerak. Ha, 283 xil bo'lgandan keyin, demak, har bir hujayra, mana masalan, onkologik protsess jigarda yoki o'pkada yo oshqozonda ketyapti. O'sha yerda spetsifik gastrolali bu bor, lekin unga o'sha plazmani buzilishi, там limfa sistema и hujayralar bo'shliq buzilishi orqasida ko'p agentlar ta'sir qilib turib, hujayrani boshqa tipdagi hujayralarga differensiatsiyaga aylanishiga majbur qiladi. Ana nima uchun o'sha gepatotsit yoki bo'lmasa gastrotsit qanday qilib nimada раковый эмбриональный, birinchi очередь da o'sha раковый эмбриональный почка ni tipiga yoki tirnoq tipiga yoki bo'lmasa mezenximal tipga yoki boshqa tiplarga aylanishi sababi mana qayerdan kelib chiqadi? Chunki u programma bor. O'sha programmani uyg'otadigan mana shu xaos bo'ladi. Xaos ketayotganida, bu degani o'sha plazmada shunchalik substratlar ko'payib ketadiyu, o'sha molekulalar, ular o'sha molekulalar genetik materialgacha yetib borib turib, o'sha genetikani uyg'otadi. Shuni orqasidan shu programmalar nima edi, rivojlana bo'ladi va hujayrani polimorfizmiga olib keladi. Bu degani, demak, ichki порядок, hujayra ichidagi порядок o'sha nima yo'qolishidan kelib chiqadi. Endi, конечно, там so'raladi, bu nimani yo'qolishiga sabab nima? Shuning uchun biz ko'p aytamiz, e'tibor bergan bo'lsanglar, там insonlarga bir xillik ovqatlanishmaslik или там ko'p og'ir yoki go'sht ko'p, o'sha ammiak ko'p, kechirasiz, azot ko'p oziqalardan sal o'zini ehtiyoj qilish yoki kuygan ovqatlarni yemaslik yoki kanserogen deydi, yog'lar bor, kanserogen mana bu. Nima, konserva nima mahsulotlar bor. Insonlar mana shular yoki bo'lmasa pestitsid tushgan mahsulotlar bor, to'g'rimi? Там har xil условия da nima qilinadi yoki bo'lmasa eshitasiz, ichida har xil o'zi ximik moddalar, o'sha oziqani buzilishini ushlab turadigan, buzilmasligi uchun Nitratlar. qiladigan, ha, har xil nitratlar, fosfatlar qo'shilaveradi. Mana bular, qarang, o'sha hujayrani mana shunaqa polimorfizmga olib keladi. Bu bitta nimamiz hozir o'sha oziq ovqat yoki tashqi muhitdagi havo orqali nafas olganingizda nima uchun o'sha toza havoga yuring degani sababi ham shu, chunki havo orqali ham xuddi shunaqa molekulalar inson tanasida ko'payishi mumkin. Bundan tashqari, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha psixologiyani ham juda ham nima qilinadi, chunki insonda обида yoki qandaydir g'ashli, sal narsaga ham emotsiyalar bildirishi, bu sabablar ham mana shu там insonda mana shunaqa har xil hujayralarda polimorfizm nimalar kuzatilishiga olib keladi. Endi mana shu yo'sinda hozir aytib o'tdingiz, там ximiya preparatlar yoki там лучевая terapiya qanday yurdi. Keling, man hozir man aytmoqchi emasman hech kimga nimada, bizni bu ko'rsatuvimiz ko'pincha чисто informativ, hech kim bilan biz спор lashmoqchi ham emasmiz yoki kimgadir nimanidir доказать ham qilmoqchi emasmiz. Faqat keling, fakt bo'yicha hozir bir ko'rib chiqaylik. Mana aytishadi там onkoxirurglar: "Вот, bu zo'r, там только xirurgiya yo'li bilan bu hujayralarni olib tashlash kerak." Man исключать qilmayman. Хорошо, agar bu protsess, aytaylikda, там barmoqda bo'ladigan bo'lsa inson, masalan, yoki suyakda, и то suyakda там nima edi, безопасный joyda yoki jigarda yoki buyrakda bo'lsa, еще tushunaman. Endi представить qiling, shu protsess, aytaylik, синусовый узел yurakda, там nima edi, yurak urishini nima qiladigan hujayralarda, o'sha yerda bo'lsa yoki bo'lmasa gipofizda egallab olgan bo'lsa yoki bo'lmasa центр дыхания borda, там o'sha yerda ketayotgan bo'lsa, nima qilardi xirurg? Olib tashlardimi o'sha yerda? Endi представить qiling, xirurg olib tashlagandan keyin nima bo'ladi? Bu bir. Xuddi shunday, agar shu zonalarda ximiya bilan ham, лучевой terapiya bilan ham ta'sir ko'rsatolmaysiz, chunki hujayrani o'ldirib qo'yasiz, buni orqasida insonni hayotiy muhim organlarda to'xtash bo'lishi Именно. mumkin. Aha. Shuning uchun keling, mana bundan kelib chiqqan holda nima qilaylik. Agarda haqiqatdan ham эффективный bo'lganda, там mana bunaqa zonalarda agar вдруг paydo bo'lsa, qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Bu bir. Ikkinchi. Keling, endi o'sha лучевой terapiyani aytaylik-da. Лучевой terapiyani ham там 30-yillardan boshlab там qo'llay boshladilar-da, там nimaga. Но nimaga bo'lmasa лучевой terapiya agar yordam beradigan bo'lsa, shunchalik bo'lsa, nega там atom bomba tashlangandan keyin Nagasaki va Xirosimada onkologiya bilan bo'lgan leykozlar ko'payib ketdi? Bu bir. Ikkinchidan, uzoqqa bormang, nima, Chernobil nimasidan. Nima uchun o'sha yerdagi yashaydigan insonlarni o'sha onkologiya va nimalar ko'payib ketdi? Agarda haqiqatdan uni foydasi bo'lsa, man tushunaman, kichkina, hozir aytishingiz mumkin, kichkina dozada targentni o'zi degan, но kim garantiya beradi, что bu свободно радикальная reaksiya, ximiya, o'sha radiatsiya sog'lom hujayralarda ham shu protsesslarni chaqirmaydi? Ha, o'sha даже fraksiyasi kichik dozda bersa ham o'sha Конечно, bu kaskad bu. yondosh nimalarga Именно. asoratlar bo'lishi mumkin. Undan tashqari, o'sha ximiyanida, там ximiyani ishlatamizda, ko'pincha там u yerda antimetabolitlar yoki bo'lmasa mononukleotidlarni radikalidan paydo bo'lgan ximiya preparatlar ishlatiladi. U nima edi, цепь ni там masalan, guanin всегда sitozin bilan agar kombinировать qilsa, u yerda radikalli guanin hech qachon sitozinni nima edi, qabul qilolmaydi. Buni orqasida protsess replikatsiya ДНК buziladi. Ana nima uchun regeneratsiya protsesslari to'xtaydi. Но shu bilan birga давайте ochiq nima qilaylik. Regeneratsiya protsesslari faqatgina bu faqatgina o'sha onkolog rak bo'lgan hujayralardagina to'xtatadimi yoki sog'lom ketayotgan protsessda, sog'lom darajada ketadigan boshqa joyda, bunga aloqasi yo'q joylarnikini ham to'xtatadimi? Ana bunga ham javobni berishlaringizni juda ham Endi istardim. Системный ximiyaterapiyada, afsuski, butun tez bo'linayotgan hujayralarni ham o'ldiradi. Soch to'kilish, Xuddi shunaqa. boshqa asoratlar ko'p bo'ladi. Xuddi Shunda, shunaqa. Системный ximiyoterapiya to'g'ri, o'sha Но asoratlar. radiatsiya ham xuddi shunday ta'sir qiladida. Radiatsiya ham shunaqa ta'sir qiladi. Mani endi qiziqtirgan savol. O'sha biza, masalan, standartlar bor. Har bir adenokarsinoma bo'yicha yoki o'sha gistologiyada ko'rgan hujayra bo'yicha biza ximiya qilamiz. O'sha o'zini sxemalar bu. Системный химиотерапия sxemalari bu. Bu международный NCCN deydi, National Cancer Comprehensive Networking, Amerikadagi o'zini nimasi bor yoki ASCO, ESMO bo'yicha standartlar bu. Adenokarsinomada G1, G3da qanaqa? O'shani qo'llaymiz. Ba'zan samara beradi, ba'zan esa effekt bermaydi. O'sha effekt bermaganda sababida ko'pincha polimorfizm va mutatsiya. Demak, rak hujayralarini ham o'zida mutatsiya bo'lyapti. Ya'ni moslashib olyapti. Rak biza qilayotgan ximiyaga дифференцировка bo'lmagan незрелый rak kletkalari ham himoya qilyapti, boshlayapti. Shuning uchun afsuski, 10 talab kursni olgan bemorlar bor, lekin natija emas, продолженный рост bo'lyapti. Shunga savollar tug'ildida bizda, как sizda клеточный terapevt sifatida, demak, o'sha polimorfizm borligini, ya'ni mutatsiya ham shu, demak, moslashish borligini aytib o'tdingiz. Qarangda, gapingiz to'g'ri там. Shuga bitta nimani aytmoqchimanda. Nima deb o'ylaysiz? pH среда degan narsa bor, a? O'sha yerda там qachon eshitsangiz aytishadi, там кислый среда bo'lib ketgan, ishqoriyga aylantiring, aylantiring. Endi inson tanasida eng katta bufer sistema qanaqa bufer sistema? Shu nima edi, pH среда ni normaga keltiradigan. Bu gidrokarbonat, Yo'q, fosfat. Gemoglobin. Gemoglobin. Ha. Endi qarang. Endi qarang. Nima demoqchiman? Путь nima edi, radiatsiya qiladimi yo ximiya qiladimi? Nimaga birinchi ta'sir qiladi? Костный мозг ga. Костный мозг da nimaga olib keladi? Anemiyaga olib keladimi? Anemiyaga keltirgandan keyin, gemoglobin tushib ketgandan keyin, demak, pH среда ni щелочной gacha tushiradigan yoki neytralizatsiya qiladigan bufer katta sistemani ishdan chiqaramizmi? Yo'q. Ha, eritropoyez tushib ketgandan keyin самостоятельно bu gemoglobin bufer Вот, sistema ishlamaydi. Вот, shuning uchun nima demoqchiman? Man hozir yana bir marta там hech kimga там yo ximiyoterapiyaga nima edi, qarshi urishish yo boshqa nimani, ну, давайте там agar shunda ratsionalni ishlashni nimasini qilaylik, shularni o'ylab ko'raylik, давайте там, чтобы bu nima edi, anemiyaga olib kelmasin, chuqur anemiyaga. Buni orqasidan o'sha bufer sistemani buzib turib, там o'zimiz yana кислотность ni kuchaytirib yubormaylik. Mana bu nimalari. Undan tashqari o'sha bilasiz, костный мозг ga ta'sir qilganda oq qon tanachalari bor, to'g'rimi? Mhm. Там leykotsitoz emas, leykopeniyagacha keltiradi. Там теперь endi inson nafaqat bu onkologiya, там oddiy shamollashga ham nima edi, kuchi yetmay qoladi. Oddiy shamollashdan inson hayotini yo'qotib qo'yish. Mana shunaqa nyuanslar bor. Shuning uchun bu yerda, конечно, там вот qiziqishingiz, чтобы onkologiyada yangi yo'nalishni yoki bo'lmasa insonlarga более щадящий nima, bu judayam yaxshi. Man shu uchun nima demoqchi edim? Mana shunaqa nyuanslarini o'ylab turgan holda, mana bu kamroq nima ta'sir qildirib turib, o'sha onkologik protsesslarga effektiv yordam ko'rsatish yo'nalishlarini разработка qilish tarafdori. Tushunarli. Chunki haqiqatdan oldingi videolarda aytganmiz, rak hujayralari bu ximiyadan qo'rqmaydi, bizning immun tizimimizdan qo'rqadi. Chunki immun tizim judayam kuchli bir armiya. O'sha T killerlar yoki bo'lmasa limfotsitlar chiqaradigan o'sha limfotsitlarni o'zi tanib oladi. Rak hujayralari qayerda paydo bo'ldi va joyida o'ldirib ketaveradi. Chunki normada ham qaysidir дифференцировка dan chiqib ketadi, lekin T killerlar uni tanib qolib, joyida o'sha o'ldirib tashlaydi. Ya'ni demak, shu uchun albatta ratsional ximioterapiya, o'sha лучевой terapiyani ham ratsional qo'llash va bizada endi o'zi ximiya qilganimizda ham biza лечебный патоморфизм deymiz. Har ikkita kursdan keyin, 21, 20 kundan keyin uni ko'ramiz, kuzatamiz. Qay darajada kichraydi yoki onkomarkerlarni tekshiramiz. Afsuski, man murojaat ham qilishdi, o'shani videoga qo'ysangiz ham bo'ladi. 28 yosh, sut bezi rakka 11 kurs nima olgan, ximiya olgan. 11 kurs ximiya olgan, suyaklarga metastaz bergan, o'pkasiga tarqalgan, 4-daraja, yordam berasizlarmi deb kelyapti. Bu afsuski o'sha noratsional ximiya qo'llash yoki bo'lmasam o'sha sxemani qay darajada qo'llash natijasidan bo'ladi. Shuning uchun bizni tarafdorimiz radikal ximiyoterapiyadan ozgina o'sha ehtiyot bo'lib, protokol standartlarga amal qilgan holatda параллельно лечебный патоморфоз ni ham ko'rib borish kerak va bemorda o'sha samara bermayaptimi, sxemasini boshqa joyda va organizmni o'zini tiklash tizimiga ham nima qilish kerak. Chunki immunitetni o'zi kerak bo'lsa. Ximiyadan yaxshi ishlaydigan holatda bor. Shu yo'sinda bitta narsani aytmoqchiman. O'sha onkologiyada bir narsa kuzatiladida, shunaqa narsa bor. Спонтанная regressiya deydi onkologik protsesslarni. Bu nima degani? Insonga hech qanaqa ximiya qilinmasa, hech qanaqa вообще там inson nima ko'rsatmasa ham, yordam ko'rsatmasa ham, o'z o'zidan tiklanish, o'z o'zidan o'sha onkologiyadan chiqib ketish. Undan ko'ra mana shu mexanizmlarni ko'proq o'rganish kerakda. И bunga uzoq ham bormaslik kerak. Mana hozir 2023-yilmi, там ikkita американский ученый и только единственно endi immunoterapiya orqali onkologik kasallarga nima edi, yordam ko'rsatish. Mana bu yo'nalishda ko'proq ishlashdi и mana bu yo'nalishda ko'proq nima, mehnat qilishdi, nima qilardim. Bu намного эффективный roq и безопасный roq ham, чем boyagi radikal nima edi, operatsiya, radikal ximiya и radikal лучевой terapiyadan ko'ra degan bizni shunaqa мнения miz bor. Tushunarli. Keyin yana bir qiziq holat, masalan, bemorlarimiz ko'p kelishadi onkologik shikoyatlar bilan va bemorni o'zi bilmaydi, qarindoshlari o'ziga kistasi bor, yarasi bor deyishadi. O'sha bemorlarda hayotni davomiyligi uzoqroq. Chunki o'sha хронический stressni o'zi doimiy o'zini bir tomonni yeyish, yuqori kortizol. Chunki stress кратковременный nima emas, qisqacha stress, lekin doimiy miyada olib yurish, doimiy kortizol baland yurishi, bu afsuski immun tizimini ham pasaytirishga va afsuski rak hujayralarining yanada progressiyasiga, o'sishiga sabab bo'ladi. Endi как psixolog hozir aytaman, mana shu yerda nima demoqchi bo'ldilar. Agar inson постоянно stress holatda bo'lsa, там bu уже там nima qilingan, stress holatdagi pH, o'sha кислотность, nima aytadi, onkologiya protsessini ta'mirlaydigan molekulalar bilan tanada ko'payib ketishiga olib keladi. Shuning uchun juda ehtiyot bo'ling мысль laringizga, o'sha emotsiyalaringizga. Sizga maslahatim, mana shunaqa bo'lganda ham hech qachon qo'lingizni tushirmang и абсолютно xotirjamlik holatini hosil qilib turib, o'zizga yordam berishingiz kerak bo'ladi. Chunki baribir ming bir nimani o'ylaganingiz bilan yoki bu kasalligingizni o'ylaganingiz bilan siz buni oxirigacha yetmaysiz, siz professional emassiz. Nima demoqchiman? Faqatgina organ qanaqaligini tushunishingiz mumkin, lekin har bir hujayra, hujayra ichidagi субклеточный elementlar, субклеточный elementlarni o'zi qanaqa molekulalardan tuzilgan, u molekulalar qanaqa atomlardan tuzilgan, u atomlar o'zi nima edi, elementar частица, u elementar частица lar nimadan tuzilgan и oxir oqibat o'sha даже наноструна va nima edi, energiyagacha boradi. Qarang, qanchalik chuqur o'rganish kerak. Hali bizni oldimizda ham shunday chuqur izlanishlar bor и shu yo'nalishda biz ishimizni davom ettiramiz. Xudo xohlasa. Furqat aka, katta rahmat. Juda foydali ma'lumotlar bilan bo'lishdik.